Shu kunlarda Nurobod tumanining Musaqoq, Hazarmali, Mehr va Olg'a kabi chetga qishloqlarda og'ir texnikalarning shovqin so'roni uzoqdan turib ham eshitiladi. Erta tongdan texnikalar ishga kirishgani qishloq ahlini bezovta qilgani yo'q. Aksincha, ularning ishidan fuqarolar xursand. Bunga sabab shuki va nihoyat ularning ko'p yillar orziqib kutilgan yo'l ta'miri bilan bog'liq muammolari hal bo'lmoqda. Aytish kerakki, bundan bir oy avval viloyat hokimi ittifoq chorvador olg'a mahalla fuqarolar yig'ini aholisi bilan uchrashuv o'tkazgan edi. Aholi Erkinjon Turdimovga yo'l, toza ichimlik suvi, elektr energiyasi, ijtimoiy obyektlar bilan bog'liq muammolarini bildirib o'tishgan edi. Ularning murojaatlari asosida yo'l xaritasi ishlab chiqilib, ishchi guruhlar tayinlandi. Nurobod tumanida joylashgan 4N639 Nurobod O'rtaboz Mehr olg'a va 4N560 Toshquduq olg'a Hazarmali avtomobil yo'llarining qariyb 40 kilometriga asfalt yotqizdi. İşleri devam etmoqda. Samarqand viloyati Nurobod tumanining uzoq va olis hududlaridan biri bo'lgan Chorvador mahallasida bugun asfaltlash ishlari boshlandi. Bundan xalqimiz juda ham minnatdor. Bir yo'lda 4 ta qishloq aholisi istiqomat qiladi. Bu 4 ta qishloqda qariyb 17 ming aholi istiqomat qiladi. Bu 17 ming aholiga asfaltlash ishlari juda ham qulaylik tug'dirmoqda. Ayni paytda avtomobil yo'llarini ta'mirlash barobarida ichki yo'llarga shag'al yotqizish, Musaqoq, Hazarmali, Olg'a qishloqlarida yangi transformatorlarni o'rnatish, parkovat maydonchasini barpo etish, ta'lim va tibbiyot muassasalarining muammolari ham hal etilmoqda.